Qora mana bu turib ostlarimizdan alhor o'tadigan jannatlarni ham eslash nasib qilsin hammamizni. Amin. Hammamiz ana shu yerda ham jamlasin Alloh taolo. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahi robbil alamin. Alhamdulillahillazi atamana va saqona va ja'alana minal muslimin. Parvardigoro, yedirding, ichirding. Musulmonlar qatoriga qo'shgan o'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Amin. Allohim, mana shu yeganimizni, ichganimizni o'zing toatingda, ibodatingga quvvatni sarflab o'zing tavfiq ber. Alloh subhanahu va taolo, mana shu Makka mukarramada go'zal tabiat qo'ynida jamlabsan, o'zingni soyingdan soyasi yo'q kunda o'zingni soyingda soyalantir. Alloh subhanahu va taolo, bu dunyoda Makka mukarramada jamlabsan, jamolingni ostida jamlagin. So'raydiganimiz jannating, jannating, jannating. Panoh so'raydiganimiz jahannaming, jahannaming, jahannaming. Alloh, hammamiz oqibatimizni xayrli qil. Gunohlarimizni mag'firat qil. Qilgan toatlarimizni, aytgan talbiya, zikrlarimizni, labbaykalarimizni, qilgan umra amallarni dargohingda qabul qil. Insoniylik bilan qilgan kamchilik nuqsonlar bo'lsa, o'zing kechirgin. Mana shu shahardan onadan tug'ilgandek gunohlardan forig' bo'lib borish nasib qilgin.